kəsb, hünər, ilm deyən nəsələ öyrətilməsə gə, öyrənələr gə. İlm. Yaxşı tərbiyə oyunda buluş gerek. Şudur baktım, şudur kalbim bana olsun. Tramvay bulardı. Kezo haydi, bu o tarafta takını kurdum o. Şimdi konuşumuz gerek. Nizarlı. Kucak açıp bağlarım gel ey baharım. Ey Allah, yüzümüzü yoruk indi. Yaşı yedi çıkarmış. Sahnaga nopok chiqib bo'lmaydi. Endi sahna muqaddas. Shuncha muxlislaring nima qilardi sensiz? Oqvatga bergan olib. Assalomu alaykum. Dünyadaki en yakışı işlerinin biri bu hayru sahabadır. Hayrenin ne fakat maddisi, belki manevisinin hem kadri balandır. Tebessüm kılın, zira adli tebessüm hem hayru sadakattır. Bugün biz anlaşındayız, sahabatki boy insan bilen sohbetleşkeni geliyemiz. Zira ayrım adamlarının adli fikir mülahazaları, başkalar için katta hayat mektabı buluşmalıdır. Darvoqa, suhbatdoshimiz Shuhratjon. Yurtimiz kundan kun chiroy ochib boryapti. Buni ko'rib, albatta, ko'ngling quvonadi, ko'zing quvonadi. Keling, men ertalab sayr sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Uyimizning shunday yonginasida yangi bog' barpo qilingan. Men ana shu go'zal bog'da har kuni sayr qilishni yaxshi ko'raman. Suhbatimiz ana shu joyda bo'lsin degandilar. Bu taklif bizga ham juda ma'qul keldi. Demak, boshlaymiz. Ular hammasiga telegramma beraman. Hammalari vokzalda kutib olishdi. Anoşanda men ularga tamoşa ko'rsataman. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Juda go'zal bir joy topibsiz. Juda xursand bo'ldik. Bahrdilimiz haqiqatan ochildi. Nima o'ylab qarasiz, kundan-kun shunaqa chiroyli joylarimiz ko'payapti. Doim yurtimiz bundan ham chiroyli bo'lsin. Yor-yor filmi, deylikmi, 7-chi jin filmi. Har bittasida ko'zingiz boshqacha. Yana bitta narsa, shu mahallada Dudu gap filmida Lutfxonim Sarimsoqov shundoq o'sha samovarni artib o'tirgandagi ko'zlari katta bir kino. Xuddi shunga o'xshab sizning ko'zingizda ham shunaqa kino ko'radi odamlar. Men o'zim ham sezaman, o'sha 7-chi jinda hamma ishlar bo'lib, hammaga elga suv kelib, yaxshilik bo'lgandan keyin bir daqiqalik ko'zingizdagi ma'no o'sha filmni mohiyatini ochib bera olgan desam, menimcha mubolag'a emas. Ana shu ko'zni siri qayerda? Aktyor ana shu ko'zni qayerdan olish kerak bo'ladi? Masalan, men bitta insonni o'ynamayman demayman. O'sha insonni hayoti, dardi, g'ami, go'zalligi, uni xursandligi ni hazm qilib, o'sha insonga aylanishim. O'sha inson qanday qaraydi, o'sha inson bitta narsani rad etadi, bitta narsani himoya etadi. Yoxud aytadi, shu ham hayotmi dedi. O'zgaradi. Qanchalik go'zal joya, o'zgaradi. Chunki o'shani g'ami, o'shani butun fikri sizni fikringiz bo'lib chiqishi kerak. O'shanda gapirayotganingizda ham sahna tiliga aylanadi. Tabiiyga aylanadi. Zamon donoga tor, yomon jinga. Yomonga gul berur yaxshiga deb. Yomonga baxt berur, yaxshini badbaxt qilur, johil uchun baxsh aylagaydi. Navoiyni qaraydi. O'sha paytda ko'zlarim boshqacha edi. Men bilmadim, hozir siz aytayotganingizda, gapirayotganingizda o'sha olim akalari, Razo akalari, Shukur Burxonovlari, Obid Jaliloflari, Obid Yunusovlari ko'z oldimga keltiraman. Kichkina ko'z bo'lsa ham, oxirgi sahnada, oxirgi
zarlı oxirgi kreslosiga o'tirgan bo'lsam, ko'rardim o'sha narsani. Teatrda ular bilan bitta qozonda qaynashni o'zi, bitta davrada o'tirishni o'zi menimcha siz uchun dunyodagi eng katta baxtlardan bittasi bo'lgan bo'lsa kerak. Teatrga necha yoshda kelgansiz? Men teatrda tug'ildim desam xato bo'lmaydi-da. Chunki ko'pgina aktyorlar teatrda bo'lgan paytda bolalar ham olib kelardi-da. Ha, yo'q. Ha. Bog'cha bolalarida bolalar to'la. Lekin o'sha teatrni og'natiga qarab. Ha. Shovqin qilmasdan boshqa narsa. Shu 12 yoshimdan men ham endi tushuna boshladim teatrda men. Dadam Ahmad Ixtiyorov teatrni bosh rejissyorni muzika rahbari muzikani maktabda direktor. Hozirgi maktab Ahmad Ixtiyor nomli maktab. Meni dadam bo'ladi. Ustozi nomli bo'lgan. Ha. Qancha Buxorodan chiqqan san'atkorlar dadamni qo'lda tarbiya qilgan. Nafaqat muzikada, hayotda, estetikada, har tomonlama muomiladan xuddi shunaqa kiyinish darajasigacha. Siz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga 23 yoshingizda sazovor bo'lgansiz. Nima turtki bo'lgan shunga? San'atkor iste'dod bilan tug'ilishi mumkin. 10% iste'dod, qolgani mehnat deydi. Bu ham to'g'ri. Lekin omadam katta. Mani birinchi omadim teatrda tug'ilganim. Shu oilada tug'ilganim. Institutga kelishim bilan muzikalar drama fakulteti ochilgan. Kursda rahbar Razak Amrayev boshlagan. Bu endi bu teatrga kelgan birinchi kursdan mana teatrga olib kelishdi. Men o'sha ketgan spektakllarga, ketayotgan spektakllarga hammasini yoddan bilardim. Mana Mahmudjon Xofurlar Buxoroga borganda, Buxoroga borganda ular suflyor bilan ishlardi. Buxoroda suflyor yo'q edi. Dadam aytgan, ana u Baxtiyorimni qo'yaman, so'z berib turadi. O'shanda so'z berganman. Endi bu yoqqa kelsam xud bolasiday, nevarasiday. Lutxonam ayon ovozi eslidingiz. Ha. Bu Anvar Yusupov degan katta aktyor kasal bo'lib qolgan. Ertaga endi hamma anishlar, hamma vaqt anishlar edi. Teatr to'la. To'lda, ha. Endi o'sha ko'rsatuvni o'ynash kerak. Kim o'ynaydi? Hech kim tayyor emas. Men o'ynayman. Ma o'ynayman dedim. Ha. Bo'lmasa dedi, uje bilasmi? Ama sen yoktan bilaman. Endi bo'lmasa dedi, bitta monologini aytib bering, monologini o'qisam. Ama qotib qoldi. Endi sahna, birinchi sahnada Lutxonim Sarimsoqova Ravshanni onasini o'ynaydi. O'shani ushlab qiynashim kerak. Hali men ushlaganim yo'q. Mana shunaqa ayalar. Ha, masalan, Hamza aka, Hamza Umar. Baxti ishdi. Shunday o'ynaki rolni. Sandan keyin odamlar o'yna olmasin. Qarang. Endi u men nima endi sport bilan shug'ullanganman boshqa narsalar bilan. Ko'p narsalar, harakatlari bilaman. Masalan, butun 12 metr sahna bo'lsa 3 qadamda sakrab o'taman. Shunaqa narsalar ishlatganman. Endi men nima demoqchimanki, odamlarning mehribonligi, odamlarning bir og'iz gapi o'sha boshqa bir narsalar bo'ladi. Endi bora-bora bu qora bunday qilish kerak emas sahnada. Ha. Mana bu hatto tashqari partnerini izlash kerak emas. Hattan tashqari harakat ham qilishing kerak emas. Baqirishing ham kerak emas. Sekin asta o'z payiga tushar ekan. Mana aktyor sifatida juda ko'p menimcha son sanoqsiz rollarni ijro qilgansiz teatrda. Keyinchalik rejissyor sifatida ham ancha faoliyat olib bordingiz. Bunga sabab nima bo'ldi? O'sha o'zingiz
rejissyorlardan topolmagan narsani qidirdingizmi yoki shu qobiliyatingizni ham bir ishga solib ko'rishni o'yladingizmi? Men bitta narsani isbot qilishmas, bitta narsani shu insonlarga ko'p do'stlarimga tushuntirmoqchi edim-da. Muzikali drama degan janr bu haqiqiy o'zbek janri. Nima uchun indiyski filmlarga odamlar borib yopishib, necha yillar hind filmi kesa shunaqa yopishadi. Chunki man haliga aytganimda o'zbek odamni albatta kanasida qanaqadir bir muzika yangrab turadi. Ha, o'zicha so'zi bilmasa ham mashhur aytadi. Xirgoy qilib yuradi. Shunday emasmi? Ha, endi buni ustiga orkestr, buni ustiga o'zimiz o'zbek sozi birlashib, buni ustiga haqiqiy dramaturgiya, ha, hammasi bino bo'lgandan keyin hamma narsalar, rassomlar, boshqalar, dekoratsiyalar, hammasi bo'lgandan keyin hamma narsa faqat shu aktyor uchun. Demak, aktyor chiroyli bo'lish kerak. Muzikalli dramada. Dekoratsiya chiroyli bo'lishi kerak. Ovoz haddan tashqari, masalan, O'zbekistonda birinchi ovoz to'g'ri o'ynash kerak. Birinchi go'zalligi to'g'ri o'ynash kerak. Birinchi go'zalligi Majnunni o'ynash kerak. O'shanaqa chiroyli bo'lma, qizlar ham xuddi shunaqa. Ha. Ana shu 4-5 ta haqiqiy klassika muzikali dramamiz shu teatrga bo'lish kerak. Xuddi Kabuki teatrida. Kabuki teatrida masalan spektakl 15 soat ketadi. Odamlar kelib, kitobini o'qib, ana shu 3 soatini ko'radi. Keyin kelganda bu soatini ko'radi. Keyin kelganda. Endi 1000 yillik teatr. Bilmaysiz? I bu yerda mana shu spektakllar hammasi bo'lsa, qahramonlarni o'zgartiraveradi rejissyor. Shu spektakllar ketadi. Laskarada ham xuddi shunday, Carmen boshqa bu shunday ketadi bu. Bu muzikalli drama. Ha, hamma narsa chiroyli bo'lishi kerak. Otangizdek aziz bo'lgan, qadrli bo'lgan, ham do'stingiz bo'lgan Sohib Xo'jayev haqida ham albatta gapirmasak bo'lmaydi, chunki sizni bolasidek yaxshi ko'rgan. Husan Sharif bilan sizni, menimcha Hasan Husan o'g'illar bo'lsanglar kerak edi. Endi bir qiziq narsa bo'lgan. Sohib aka endi masalan hamma o'ynaydi-da. Aktyorlar kirmayapti-da. Sohib aka sahnaga chiqsa, hammasi kulis kelib tomosha qiladi. Tamam, aktyorlarning o'zi ham fantaziya katta. Haligi bir bissalarda endi boshlansa, so'zi bilmasalar jing o'tiradilar. So'z bo'lgandan keyin o'sha yozuvchidan zo'rroq so'z qo'shib, o'sha spektakl hamin qilar. Yozuvchilar nima dedingiz? Nima dedingiz deb yozib turardi. Bu Xudodan bergan. Tabiat bergan katta iste'dod edi. Haligi maftuning manda borlar. Ha. Satar yarashimlar ikovlar. Razaka butun qo'ygan amerika komediyalarda albatta bosh rolni Soyba o'ynardi. Bularning orasi juda bir birovga yaqin edi. Bugun o'sha sir ochilmayapti shekilli-da, qanaqadir o'shani bir mag'zin topilmayapti shekilli. Razzoq Hamroyev, Hamza Umarov, Soyib Xo'jayev, Lutfanim Sarimsoqova, Olim Xo'jayev, Lutfanim Sarimsoqova, mana ustozlarimiz, o'zimiz ko'rgan ustozlar Mahmudjon G'ofurov, Farohat Rahmatov va boshqa-boshqa, bulardagi buyuklikni siri nimada edi va bugungi kun tomoshabini ham ularni sevishi. Avvalambor Xudoni o'zi bir istora bergan ularga. Bir mehr bergan. Ha. Qolaversa bular televizor orqali, radio orqali shu masalan Lutfxonim Sarimsoqova yoki Razzoq Hamroyev bo'lmagan. Ular teatr orqali bo'lgan. Tirik o'zini ko'rgan, tirik ovozini eshitgan, yurak bo'lganda, demak samimiyat bo'lgan.
yurakka kirib ketgan. Keyinroq, keyinroq o'sha endi masalan, masalan, bunda mana shu o'zimizni besh yog'ochli bu yerda park bor. Ichkarisida bizni yozgi teatrimiz bo'lardi. Faroz shirinlar, boshqa spektakllar qo'yilganda soat 9 da qorong'i botganda bo'lardi boshlanardi. Soat 1 da tugardi. Butun xalq o'sha spektakldagi ashyolarni aytib, uyma-uy tarqalardi. Qanaqa spektakl qo'ymasak, qanaqa spektakl qo'ymasak, kamida 50 marta ansak bo'lardi. O'sha tomoshabinlar ularni ko'rardi. O'sha tomoshabinlarda ulug' mehrlar bo'lgan. Keyin ular bir oblastga borsa, siz xonim sarimsoqni ko'rganmisiz? Ko'rganman. Boshqa-boshqa xalq og'riydi, og'zaki mana usta shirinlar, boshqa-boshqalar og'zaki qanaqa yusuf qiziqlar, qanaqa og'zaki ketgan oxunlar. Ana xuddi shunaqa og'izdan og'izga tarqalgan. Keyin bularni kinoda ko'rib og'iz ochdi. Razza Hamurayev, Lütfanım, Sarım Sakıma. Otlara Lütfanım, ama ayadır. Ayadır. Tuğla'ya bir neresi de geldi. Tuğla, Taş Hoca Hocaev. Taş Hoca Hocaev. Taş Hoca Hocaev. Ammadan kanday talabısın? Sizden Uzbekistan'a hizmet kursatken artist mi? Siz menge talabasız. İng pas talabasız. Daha bakadır dedi. Her günü repeatse payette ana o kitap, ana o bayran, ana o joyunu okuyorsunuz. Mitsirina, ana o joyunu okuyorsunuz. Pushkin, Pushkin'i albat okuyacak şerek başka. Kullas kram, kaysi ders, bibliotekide açılıdı. Ben iki setke kitap bilen derske keçik borgam var. Repetisyon 3.5 saat, 4.5 saat oldu. Bu şey insanları katta onu soğutken. Onlar bana şu ne kıldım, örgütmeden ben. Lekin yığılıp, lekin onlar hamur turş. Az gün haline o koşulmasa non yapılma mıydı? Ben... Yani bitta sizdagi jihatni qadrlayman ve buni aytib o'tishni xohlardim. Yaqin do'stingiz O'zbekiston xalq artisti Husan aka Sharipov. Ko'p joylarda Husan akani biroz tajangligini yoki qiziqqonligini siz juda og'ir, qani Husan deb qanaqadir silab sipalab ketishingiz ve şu dostligini uzoq yillar davomida uzilmagan dostligini sababi ne ham bilmoqchi edim. Nima ekan bu? Kelganman institutga. Institutga shunday kirib, nima o'qiysan? Lermontov. Intiqom. Qotsho intiqom. Tish shu kamen oyoqlaringga. Qotillik jazola adolat ko'rsan. Seni bu cezağını ta ki hakkımın asrı nesillerine kadar yetkilsin. Ta ki sabah kalsın. Ondan yavuzlar. Hala buldu şu. Şundan okuyan bana da. Oğaz İngilizce bu zaman. Oğaz şuna kaydı da. Kullas kalam internetleri oynayken ben. Hamı domlalar odurken çık. Çıkıp gittin degen. Çıkıp gittin degen. Yarım saat çıkarmıyor. Şu 45 minutken çakırıştı. Bolam dedi işte. Bakayım ama başkasına. Kullası kalam. Bütün halk artistleri gelip oturardı imtihandan. Şimdi çıksam. Onasını bilesiz. Bir de zina var. Tepeye çıkarken. O şey üçüncü zinada bir de adam oturuptu. Moyla okuyken. Lavdım ana şimdi kılıp. Ana şuna akılıp, şuna akılıp tırptı. Vasikası var orunda. Dediler ha, ne kılalım. Ben yukarı, kızın bana bunu deysen, o vazın ne yalan kılıp gebirirsen. O kaynak olalım. Thank you.
Endi yana do'stlar haqida gapirdik, yana bitta do'stingizni gapirmasak bo'lmaydi. Bajonidir. Büyük futbol ustası, futbol muhlislarini sevimli insonu bo'lgan Abdurahim Fahri. Man bilmadim, man mardlikni, mardlikni, do'stlikni, sodiqlikni dadamdan, akalarimdan, yok sınıftaşlarımdan, yok kurslaşımlarımdan organgandır mı? Lakin en asasını bana şu yigitten organgan. Kiin bu adamdan yıldız kasalı yok. Hmm. Bütün tiyatrımız bu insanı yaş görüldü. Bir cöyde oturup ikamız saat almıştırıp uşandan kim bir buramız gidiyoruz burada. Hmm. Mani boshimga qanaqa kulfat tushsa, birinchi shu. Unga ilohim kulfat tushmasin, mabodo tushgan bo'lsa, men birinchi shu. Bunga san-san demaganman. San-san demaganman. Biz mana shunaqa do'stmiz. Hozirgacha xudoim ko'z tegmasin. Hozirgacha do'st. Bu ham o'z ishiga juda mustahkam qaray. Balkim isimlari shu birodar bo'lgani uchun balkim haqiqiy ismlari. Haqiqiy birodar. Haqiqiy birodar. Haqiqiy birodar. Futbolni yaxshi ko'rishingiz kinoda ham aks etgan-a? Aha. Endi bundayda, do'stim. Masalan, o'sha paytda mana shular chiqqanida hozirgi stadionga qancha odam sig'adi? 35 ming, 40 ming. 71 ming odam yig'ilgan. Mana shu yor-yorni vertolyotdan olganmiz. Vertolyotda ichida men bo'lganman. Mana shunda olganimizda katta qozonda devzira qaynaydi-yu. Damlashdan oldin. Xuddi stadion xuddi shunaqa. Ana o'sha futbolda Abdurahimovlar va boshqa rasmiylar hammasi olganmiz. Endi o'sha ko'pgina futbolchilar bizni muhim teatrdan juda yaqin edi. Premyeralariga kelardi. И o'sha Abdurahimov va boshqalar bizga abonement olib berardi. Butun sezonda abonement sentralida o'tirardi. Hammamiz bu yarim teatr borardi. Masalan, kechqurun bitta spektakl boshlanadi 9:00 da. 9:15 da bitta tugaydi. Man chopib borardi. O'sha Ali Lohga aytdik deganda, man bironta futbolistga 100 metrdan yutqizmaganman. Lujni kakta chopganman. Ko'p nomni aytmayman, joy jannati bo'lsin. O'shalarga hazillashganman. Davay 10 metrdan man. Foru desa. Ti artistik. Chudal beray bir 5 metr desa. Shunaqa. Xullas kalam, futbol, sport, san'atga yaqin bo'lmasa bo'lmaydi. San'at ham sportga yaqin bo'lmasa bo'lmaydi. Teletomoshabinlarimiz o'zlari yaxshi ko'rgan, o'zlari sevgan aktyor bilan diydorlashdi. Biz sizi eshitmadingiz bu gaplarimizni, lekin ko'rsatuvni boshda aytib o'tdik. Shunaqa insonlar bo'ladiki, shunday qarachingiz bilan birdaniga sizga ham o'sha odamni kayfiyati yuqadi. Sizni ko'rgan odam xafa bo'lib turgan bo'lsa ham, to'g'ri ko'rganda ko'zi yonib, bir yuragida iliqlik paydo bo'ladi, yuzda tabassum paydo bo'ladi. Bugun teletomoshabinlarimizga ana shu tabassumni hadya qildingiz desam, xato bo'lmagan bo'ladi. Aktyorlarga hammasi uchun rahmat. Sog' bo'ling. Biz yana sizni yangi-yangi qirralaringizni, yangi-yangi jihatlaringizni ko'rish xohlaymiz. Siz shuncha ustozlardan olgan ilmingizni hali xalqqa berib bo'lganingiz yo'q deb o'ylayman. Yangi-yangi filmlarda yana xalqimiz sizni o'sha avvalgi muhabbati bilan kutyapti va bu intiqlikni uzoqqa cho'zmaysiz degan umiddaman. Tashrifingizga sog' bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, bugungi suhbatimiz sizga yaxshi kayfiyat baxshida qildi. Qalbingizda bir iliqlik paydo qildi degan umiddamiz. Ana shu iliqlik sizni hech qachon tark etmasin. Yana yangi tashriflarda diydorlashguncha.